Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Va nihoyat mana hozir Madinada o'zbekistonlik Qashqadaryodan onaxonlarimizni ko'rib qoldim. Sizlarga rahmat. Kuzatarganlar bular. Bitta duo qilib qo'yinglar, endi yaxshi joylarda turibmiz. Neydik, o'g'lim, yo'lga chiqqanlardan buyon biza doim kuzatib kelyapmiz. Mana, Allohga shukur, uchrashish nasib qildi bizga. Rahmat. Kommentariyalarga yozib turadi, birga Makkada, Madinada uchrashish nasib qilsin deb. Niyatlanib yetib keldilar. Alloh rozi bo'lsin mana. Bu dunyoning eng go'zal shahri Madinadir. Rahmat. Sizlarga ham nasib qilsin, ilohim, bu yerlarga kelish. Ilohim, sizlarga ham kelish nasib qilsin. Kuzatinglar. Payg'ambarimizga salom. Devorlarin o'rab ketsa ham, Madinada uyim bo'lsaydi. Madina, Madina, topilmas xazina. Madina, Madina, topilmas xazina.